Hello. Assalomu alaykum. Akbar aka, salomatmisiz? Yaxshi. Bezovta qilib qo'ymadikmi? Yo'q. Agar bezovta qilgan bo'lsak, uzr so'raymiz. Ayni damda sizni bezovta qilayotgan yaqinlarimga tabriklar loyihasi. Ushbu qutlug' ayyom, shukronalik kuningiz bilan sizni chin qalbimizdan tabriklaymiz akajon. Rahmat. Salomat bo'ling. Allohimga suyukli banda, Habibimizga chin ummat bo'lgan kuningiz muborak bo'lsin. Sizga uzoq umr, tan sihatlik, salomatlik va oilangiz bilan baxtli hayot tilaymiz. Bugungi kun munosabati bilan sizni xursand qilish maqsadida bizni loyihamizga siz uchun samimiy tabriklar kelib tushgan. Biroz taxmin qilib ko'rasizmi? Sizni xursand qilish uchun shu maqsadda kim bizga tabrik xatlari yo'llagan bo'lishi mumkin? Endi bilmadim, kimdan kutamiz shunday gaplarni. Yaqinlaringizdan kutishingiz mumkinmi? Taxminim bor, mutabim qilishim mumkin. Yana-chi? Boshqalarni bilmadim. Mutabim shu odamni yaratdi. Oila a'zolaringizdan-chi? Balki singlim qilgan bo'lishi mumkin. Albatta, siz bunga juda munosibsiz. Sizni yaxshi ko'radigan, qadrlaydigan insonlar juda ham ko'p. Keling, sizni qiynamasdan o'zim ayta qolay. Sizni chin dildan yaxshi ko'rguvchi, Alloh omonat qilgan baxtingiz, suyukli juft halolingiz siz haqingizda shunday deydi. Men uchun eng mehribon, eng g'amxo'r inson bu mening turmush o'rtog'im. U kishini juda ham yaxshi ko'raman va hurmat qilaman. Bu samimiy so'zlar egasi sizning sadoqatli rafiqangiz Sumbulaxon opamiz bo'ladilar. U kishiga hamroh holda jondan aziz farzandlaringiz ham sizni tabriklab qolmoqdalar. Agar ruxsat bersangiz, ularning tabrik xatlarini sizga o'qib eshittirsam maylimi? Rahmat kattakon. Unda ruxsatingizni boshladim. Assalomu alaykum azizim. Hayotimning eng yaqin insoni, turmush o'rtog'im. Hayotim mazmuni, farzandlarimiz dadasi. Bugun yuragimdagi gaplarni sizga ochiq-oydin aytgim keldi. Siz men uchun nafaqat umr yo'ldosh, balki eng yaqin do'st, suyanchiq, qalbimga taskin beradigan yagona insonsiz. Hayotimga kirib kelganingizdan beri hamma narsa boshqacha, ma'noli va chiroyli bo'lib ketadi. Siz bilan o'tgan har bir kunim men uchun eng katta baxt. Ba'zan oddiygina yonimda turganingizning o'zi ham menga katta kuch beradi. Sizning mehringiz, sabringiz va g'amxo'rligingizni har kuni his qilaman va buning uchun Allohga shukr qilaman. Qaysi amalim Allohga xush kelibdiki, bilmadim. Sizni Allohim menga bergan mukofoti deb bilaman. Sizga tilagim, umringiz chinordek uzun, hayotingiz fotiha kabi barakali, baqara kabi farzli va mazmunli bo'lsin. Har bir kuningiz yaxshiliklarga to'lsin. Yuzingizdan tabassum arimasin. Tabriklayman dadajonisi. Doimo baxtimizga sog' salomat, bardam bo'lib yuring. Bizga yana ko'p yillar baxtli yashashlik, farzandlarimizni katta qilib, ularning rohatini ko'raylik. Ularning kulgusi uyimizni to'ldirib, siz bilan yonma-yon o'tirib, mana mehnatlarimizning behuda ketmadi. Mana bizning mehnatlarimizning samarasi deb faxrlanib yashash nasibi ro'z aylasin. Yana eng katta orzularimdan biri siz bilan birga muqaddas ziyoratlarga borish, Ka'batullohni birga ko'rish, Makka va Madinani ziyorat qilish, yonma-yon duo qilib, qalbimizdagi barcha niyatlarimizni duo qilib qaytib qalbimizni poklash. Inshaalloh siz bilan birga Hoji ota va Hoji ona degan sharafli maqomlarga yetishib yuraylik. Hayotda nima bo'lmasin, men doimo sizning yoningizdaman. Yaxshi kunlarda ham, sinovli damlarda ham sizni qo'llab-quvvatlayman. Chunki siz mening hamma narsamsiz.
Rahmat sizga borligingiz uchun, mehringiz uchun, meni tushunganingiz uchun. Siz bilan hayotim go'zal. Yaxshiyam borsiz, yaxshiyam tug'ildingiz. Sizni judayam yaxshi ko'raman. Taqdir degan bir-birimiz bog'labdi. Xudo bizni juftligimiz xohlabdi. O'sha kundan siz ko'ngil sirdoshim, baxtimga sog' bo'ling umr yo'ldoshim. Tog'im deya har bir ishda suyansam, goh siz kutgan so'z aytishga uyalsam, dilingiz mendan og'rimasin dildoshim, baxtimga sog' bo'ling umr yo'ldoshim. Umr yo'ldoshim siz, umr yo'ldoshim. Uyim, joyim deysiz, sultonim boshim. Umr yo'ldoshim siz, umr yo'ldoshim. Xudo bergan yonimdagi sirdoshim. Chidab bo'lmas erkaligim ko'targan. Sevgi degan sinovlardan o'tolgan. Goho mehribon, gohida bag'ritoshim. Umr yo'ldoshim siz, umr yo'ldoshim. Sizga bo'lgan muhabbatim siz necha yoshga kirganingizga qaramaydi. Tug'ilgan kuningiz bilan dunyoga kelganingizdan xursandman va mening hayotimga, dunyoyimga kelganingizdan yanada xursandman. Tug'ilgan kuningizda men sizni har doim, har soniya va abadiy sevishimni hamda menga qanchalar qadrli inson ekanligingizni aytmoqchiman. Siz bilan taqdir yo'llarimizni bog'lagan Allohimga ming shukr. Siz hayotdagi hamma narsaning eng yaxshisiga loyiqsiz. Sizga mening tilagim, qalbingiz xohlagan barchasiga ega bo'ling, azizam. Chunki siz bunga loyiqsiz. Baxtimga hamisha sog' bo'ling umr yo'ldoshim. Sizga sog'inchlardan yasalgan guldasta qilib qalbim payvasta, olislarda turib deyman men asta, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Nasib etsin jannatlar, yiroq ketsin kulfatlar. Sizga bir shirin tilak, tug'ilgan kun muborak deya tabrik xatlarini yo'llab qolmoqdalar. Salomat bo'ling. Ushbu qo'ng'irog'imiz esdalik uchun yozib olinmoqda. Sizni ham ayolingiz, juft halolingizga aytar so'zlaringiz bo'lsa, marhamat eshitamiz. Hozir gaplashgandim, aytmayapti-ku. Surpriz qilganlarda. Hozir gaplashgandim. Ha, sizni quvontirish uchun surpriz qilmoqchi bo'lganlar, Mulopajonim. Rahmat. Xudo hurmat qilsin. Ilohim, ikkalangiz birga uzoq umr ko'rishlaringizni tilaymiz. Bugungi qutlug' ayyomingizni mazmunli o'tkazib olishingizni tilaymiz. Yana bir bor tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Sog' bo'ling. Taqdir degan bir-birimiz bog'labdi. Xudo bizni juftligimiz xohlabdi. O'shal kundan siz-ku ko'ngil sirdoshim, baxtimga sog' bo'ling umr yo'ldoshim. Tog'im deya har bir ishda suyansam, goh siz kutgan so'z aytishga uyalsam, dilingiz mendan og'rimasin dildoshim, baxtimga sog' bo'ling umr yo'ldoshim. Umr yo'ldoshim siz, umr yo'ldoshim. Uyim, joyim deysiz, sultonim boshim. Umr yo'ldoshim siz, umr yo'ldoshim. Xudo bergan yonimdagi sirdoshim.
baxtimga sog' bo'ling umr yo'ldoshim. Birga ko'ring farzandlarni baxtini, uzoq yillar shodligu rohatini. Yuz yoshda ham ishqdan qotirib boshim, baxtimga sog' bo'ling umr yo'ldoshim. Umr yo'ldoshim, siz umr yo'ldoshim. Uyim joyim deysiz sultonim boshim. Umr yo'ldoshim, siz umr yo'ldoshim. Xudo bergan yonimdagi sirdoshim. Qondirguvchi choyimsiz, yarim ko'nglim to'ldirguvchi boyimsiz. Men ko'kda oysiz, yonimda quyoshim, baxtimga bor bo'ling umr yo'ldoshim. Umr yo'ldoshim, siz umr yo'ldoshim. Yolg'izim yorim, sultonim boshim. Umr yo'ldoshim, siz umr yo'ldoshim. Xudo bergan yonimdagi sirdoshim.